Nodir Devon Beginomlik madrasa yurtimizning ikkita viloyatida bor. Biri Buxoro viloyati bo'lsa, ikkinchisi Samarqand viloyati. Biz esa hozir Samarqand viloyatida joylashgan Nodir Devon Begi madrasasida turibmiz. O'z vaqtida ushbu madrasa Buxoro Devon Begisi Nodir Mirzo ibn Tog'ay Sulton tomonidan barpo etilgan. Bugun sayohatnoma ko'rsatuvimiz orqali ushbu joyga sayohat qilamiz. Samarqand tumanidagi Xo'ja Ahrorvayli ziyoratgohining shimolida 1631-yil, Hijriy 1040-yilda Buxoro amiri Imomqulixon saroyida nufuzli lavozimda ishlagan Nodir Muhammad Devonbegi tomonidan bunyod etilgan madrasa bor. Ushbu madrasa xalq orasida kichik sherdor yoki tashqi sherdor nomlari bilan ham atalib kelingan. Keyingi 50-60-yil ichida nashr etilgan deyarli barcha adabiyotlarda bu obida tashqi sherdor yoki kichik sherdor madrasasi deb ham atalgan. Chunki ushbu yodgorlik peshtoqida ham sher tasvirlari tushirilgan. 20-chi asr boshlarida Samarqand muzeyida direktor sifatida faoliyat olib borish bilan birga Samarqand yodgorliklarining muhofizi hisoblangan Vyatkin tadqiqotlariga ko'ra, o'sha vaqtda Samarqanddagi Nodir Devonbegi madrasasi hozirgi ko'rinishdan ancha farq qilgan. Biz hozir Samarqand shahrining biroz chekkarog'ida joylashgan xalq tilida sherdor berun yoki sherdor xurd, kichik sherdor yoki tashqi sherdor Hoji Ahrori Vali madrasasi nomlari bilan ham ataladigan Nodir Devonbegi tomonidan 1630-1631-yillarda barpo etilgan madrasada turibmiz. Ushbu madrasa Buxoroda Devonbegi lavozimida ishlagan Nodir Devonbegi tomonidan asos solingan, bunyod etilgan va xalq tilida shunday bir ma'lumotlar uchraydiki, bu aynan Registondagi Sherdor madrasasidan nusxa olingan deyiladi. Lekin bu yana bir tadqiqot talab masala bo'lib, dastlabki yillarda hozir biz ko'rib turgan shaklda peshtoqning tepasida sherning rasmi aks ettirilmagan. Bu 20-chi asrda Sovet davrida amalga oshirilgan ta'mirlash ishlaridan keyin bu yerda sher aks ettirilgan. O'zbekistondagi Sherdor madrasasi Bahodir Yalangtushpiy tomonidan qurib bitkazilmasdan bu madrasa o'z faoliyatini boshlagan. Lekin aynan o'sha davrdagi Samarqand me'morchiligi, umuman Mavaronnahrdagi bizning mintaqadagi me'morchilik bir-biriga juda bir o'xshash holatda amalga oshirilganligi bois bu o'sha Registondagi mashhur Sherdor madrasasiga juda bir o'xshash qilib qurilganligi va bu yerdagi ranglar bezatish uslublari ning barchasi umuman loyihalashtirish aynan mana shu madrasaga o'xshashligi hisobga olingan holda xalq ana shunday atash xalq tilida mana shunday nom bilan shuhrat qozongan. Lekin bu Sherdor madrasasidan farqli ravishda unik bir kichraytirilgan yoki bir qavatli nusxasi bo'lib hisoblanadi va bu yerda mana ko'rib turganimizdek 3ta qismdan iborat bo'lgan biz madrasa sathini ko'ramiz. Bu birinchidan darsxona va xizmatchilar xonasi va hujralardan iborat. Jami bu madrasada 28ta hujra bo'lib, bu hujralarda har birida 2tadan 4tagacha talibi ilm talabalar shu yerda istiqomat qilib bevosita dars eshitish mumkin bo'lgan. Madrasaning faoliyatiga nazar tashlaydigan bo'lsak, faoliyati Sovet davrining boshlanishi 20-chi asrning 20-chi yillarigacha davom etganligi kuzatiladi va doimiy ravishda Samarqanddagi eng mashhur va eng talabi ilmlar ko'p bo'lgan madrasalardan biri sifatida uzoq muddat nafaqat Samarqand balki Markaziy Osiyo hududidagi mana shu diniy va dunyoviy ilmlarga bo'lgan ehtiyojni qondirish uchun turli sohalarga oid bo'lgan mutaxassislarni tayyorlovchi asosiy bir oliy ta'lim dargohi vazifasini bajarib kelgan. Tarixdan bizga ma'lumki, o'tmishimizda qanchadan qancha hukmdorlar, sultonlar mamlakatni boshqarishda o'zlarining o'chmas izlarini qoldirishgan va o'zlarining hukmronlik davrlarida
özlerini, nomlarını kaldırış maksadı da malum bir inşaatlar, madrasa, masjid ve şunge okşar, nodur inşaatlarını kurup kaldırışken. Lekin bugün biz gaplaşmakçı bölgen mavzumuz hükümdarlar, yok ki hokollar, sultanlar hakkı demez. Davlatında boşkarışta Beyvoste iştirak etken Mansap Pillepoyası'nın yukarı poğanasındaki vakili soblangan Devon Bey'i. Hazır ki kunda sobladigan bulsak, bu boş vazir soblanadı. Aştarxoniler davri 17. asırda Buxoroda hukmronlik qilgan Aştarxoniler davrinin boş vaziri soblangan Aştarxonilerden İmam Qulixon davriga davrinin boş vaziri soblangan demek Nodir Devon Bey'i haqida bugün gaplashamiz. Nodir Devon Bey'i. Nodir Devon Bey'i o'zi kim bo'lgan? Nodir Devon Bey'i Aştarxoniler sohbasining vakili soblangan İmam Qulixonning tog'asi soblanib, aslida uning kelib chiqishi Samarqanddan bo'lgan. Samarqandning Ishtixon tumanidagi, demak, Orlo qishlog'ida dunyoga kelgan va hozirda ham bu qishloq mavjud hisoblanadi. Orlo qishlog'i Nodir Devon Bey'i haqida bizda bir qancha, demak, qo'lyozmalarda yoki adabiyotlarda yoki maqolalarda ma'lumotlar berib o'tilgan. Asosan bu ma'lumotlar Abu Tohiriyning Samariya asariga tayangan holda biz Nodir Devon Bey'ini asli kelib chiqishi demak Orlot urug'idan bo'lib, bu o'zbeklarning demak Orlot urug'i vakili hisoblanib, Samarqandda asl vatani bo'lganligini va keyinchalik u o'zining jiyani hisoblangan Imom Qulixon bilan birgalikda siyosiy faoliyatni amalga oshirganligini adabiyotlarda yoki ma'lumotlarga tayanib biz bu narsani bilishimiz mumkin. Nodir Devon Bey'i birinchi o'zi Devon Bey'i lavozimiga tayinlangunga kadar bosh sarkarda lavozimida faoliyat yuritgan. Bunu biz o'sha Abu Tohiriyning Samariya asarida keltirib o'tirgan ma'lumotlarga asoslanib bilishimiz mumkin. Va keyinchalik uning bosh vazirlik faoliyati aynan bu Imom Qulixon davriga 1611 va 1642 yillarga borib taqaladi. Nodir Devon Bey'i o'zining siyosiy faoliyatini Imom Qulixon davrida olib borgan vaqtida, demak, uning hayotiga nazar tashlaydigan bo'lsa agar, u farzandsiz bo'lgan va o'sha farzandsizligi sababidan o'zidan bir nom qoldirish, o'zidan bir o'zining avlodlariga ma'lum bir meros qoldirish maqsadida mana shu inshootlarni qurishga kirishadi va hozirgi mana Buxoroda joylashgan Labi Havuz ansamblini 1620 yilda quradi va uning sharqiy tomonida keyinchalik Nodir Devon Bey'i madrasasini bunyod etadi va Labi Havuzning shimoliy qismida esa Ko'kaldosh madrasasini bunyod etiladi va uning g'arbiy qismida esa Nodir Devon Bey'ining xonaqohi joylashadi. Aynan bu madrasaning qurilishi aynan nega mana shu yerda amalga oshirilganligi haqida agar biz gapirib o'tadigan bo'lsak, manbalarda keltirilishicha umuman bu yer juda bir muqaddas bo'lgan bizning diyorimizda Mavaronnahr diyorida Markaziy Osiyo mintaqasida Naqshbandiyadan keyingi kichik shahobcha sifatida Hoji Ahrori Valiy tomonidan asos solingan Ahroriya shahobchasiga mansub bo'lgan Hoji Ahrori Valiyning mangu qo'nim topgan maskani sanaladi. Aynan biz hozir turgan joylarda madrasaning to'rida turibmiz. Mana shu yerda Hoji Ahrori Valiyning xonaqohisi joylashgan bo'lgan. Va aynan mana shu xonaqohni biroz vayrona holga kelganligidan keyin Nodir Devon Bey'i mana shu xonaqohni ta'mirlash bilan birgalikda mana shu yerda aynan madrasa qurishga qaror qiladi. Yana shunday bir ma'lumotlar keltiriladiki, bu hali tadqiqotlar davom etmoqda. Bu bo'yicha hali aniq tasdig'iga ega emas. Nodir Devon Bey'ining otasi ham Hoji Ahrori Valiyga bir muxlis bo'lgan, juda bir ixlosmand bo'lganligi va aynan mana shu yerda dafn etilgan bo'lishi mumkinligi haqidagi fikrlar bildiriladi. Mana shundan kelib chiqqan holda o'zining bir yuksak ehtiromini, yuksak hurmatini ko'rsatgan holda Nodir Devon Bey'i aynan Samarqandning mana shu hududida ulug' tasavvuf ta'limotining namoyandalaridan biri hisoblanmish, o'z davridagi juda katta bir ma'naviy muhitni yarata olgan, ilmiy muhitni yarata olgan, siyosiy jihatdan juda katta mavqega ega bo'lgan Temuriylar davrida Hoji Ahrori Valiyning xonaqohisi va uning mangu qo'nim topgan maqbaralarining yonida mana shu madrasa bunyod etilishiga qaror qilinadi. Nodir Devon Bey'i madrasasi Samarqand Davlat Muzeyi qo'riqxonasi tarkibiga kiruvchi tarixiy obidalardan biri hisoblanadi va ushbu madrasa 1986 yilda tarixiy obidalar ro'yxatiga kiritilgan.
Nodir Devonbegining o'sha Labihoz ansamblini qurilishi 1620 yilda borib taqaladigan bo'lsa, demak bu hovuzning chuqurligi 5 metrga borib taqaladi. Xalq orasida bu hovuz, demak hovuzi bazor, ya'ni buning ma'nosi zo'rlik bilan qurilgan hovuz. Çünkü bu halkning mashaqqati, halkni zo'rlik bilan ishlatilishi evaziga bu hovuzni qurilganligi uchun ham xalq orasida mana shunday nom bilan nom qoldirgan. Va Buxoroda joylashgan Nodir Devonbegi madrasasi 71 ta hujradan iborat bo'lib, 2 qavatli hisoblanadi va u dastlab uning qurilishiga sabab, u dastlab karvonsaroy bo'lishi maqsadida qurilgan, ya'ni karvonsaroy o'sha karvonlar, tijorat xodimlari oldi berdi qilinadigan joy hisobida qurilishi rejalashtirilgan, lekin keyinchalik bu rejalar o'zgartirilib, uning o'rniga madrasa quriladi va keyinchalik uning g'arbiy tomonida esa Nodir Devonbegining xonaqohi quriladi. Bu o'sha Labihovuz ansamblining qurilishiga sabab bo'lgan voqea. Bir tomondan demak Nodir Devonbegining farzandsizligini oladigan bo'lsak, albatta savol tug'ilishi mumkin. Nodir Devonbegi bu inshootlarni qanday qurdi? O'sha qanday qaysi hisobdan qurdi? Albatta bu savolga javob shu tarzda bo'ladiki, Nodir Devonbegi o'zi o'qimishli shaxs bo'lgan. O'z davrining o'qimishli, salohiyatli, bilimli kishisi bo'lgan va shuning sababidan hattoki uning o'sha o'zining siyosiy davridagi Imomqulixon davridagi siyosiy faoliyatda u 2 yil davomida Hindistonga boradi va Hindistonga borib, Hind xalqini, demak, Hind xalqiga bilim berib, ularga o'sha madrasada faoliyat yuritib, ularga tahsil beradi va natijada buning evaziga Hindistonning hukmdori Shoh Jahon tomonidan unga 2 ta gavhar sovg'a qilinadi. Va natijada bu o'sha Hindistondan o'zining mamlakati Buxoroga qaytayotgan vaqtida Afg'onistonga o'tgan chog'ida Afg'onistonning hukmdori bu gavharning qimmatbaholigini, uning bebaholigini anglagan holda u gavharni unga sotishni taklif qiladi. Lekin Nodir Devonbegi bunga rad javobini beradi va keyinchalik Buxoroga qaytib kelgandan keyin o'sha gavharni sotib, buning evaziga o'sha Labihovuz ansamblini, Nodir Devonbegi madrasasi va xonaqohini qurishga erishadi. Va keyinchalik biz uni Samarqanddagi faoliyati ham davom etadi. Biz bilamizki, o'sha vaqtda Ashtarxoniylar davridagi markaz hudud Buxoro hisoblangan, lekin Nodir Devonbegining asosiy tug'ilgan hududi Samarqandligini hisobga olsak va o'sha Imomqulixon davrida Imomqulixonning boshqaruvi davrida ham Samarqandning o'rni beqiyosligini navbatga oladigan bo'lsak, Nodir Devonbegi Samarqandda ham bir qator qurilish ishlarini amalga oshiradi. Mana misol tariqasida mana shu ko'rib turgan o'zi inshootimiz Nodir Devonbegi madrasasi hisoblanadi. Bu xalq orasida Sherdori Berun nomini oladi. Ya'ni Sherdori Darun deganda biz Registondagi Sherdorni nazarda tutamiz. Bu Sherdori Berun, ya'ni kichik Sherdor ma'nosini anglatadi. Bunga sabab mana biz ko'rib turganimizdek, bu yerdagi imoratning o'sha peshtoqida sherning tasviri va kiyikni uni ovlayotganligi tasviri o'sha Registondagi tasvirga o'xshash va o'sha yerdagi bu binoni barpo etishda ham bir xil shaxslar, ustalar ishtirok etganligini aytib o'tish joiz hisoblanadi. Aynan madrasa ta'lim tizimi haqida bizning yurtimizdagi Moronaxir madrasa 32 ta hujradan iborat va ular taqsimlanadi. Hujralar ma'lum bir hujralar o'zi namoz o'qiydigan joylar va keyinchalik darveshlar istiqomat qiladigan 4 ta xonaga ajratiladi. Nodir Devonbegining Samarqanddagi bu inshootdan tashqari Hoji Abdu Berunning o'sha mozorgohida xonaqoh va ma'lum bir hujralarni barpo etganligini, demak, ma'lum bir asarlar, qo'lyozmalar tasdiqlaydi. Bundan tashqari Dahbetdagi hozirgi o'sha Samarqand viloyatining Dahbet hududida joylashgan Mahmudiy Azam Kosoniy mozorining, demak, peshtoqiga ravoq qurdiradi va o'sha yerda xiyobon qurdiradi. Undan tashqari u yerda ham o'sha tut daraxtini ektirib, o'zidan ma'lum bir nom qoldirish maqsadida va bu shaxsga bo'lgan hurmati cheksizligini nuqtai nazaridan o'sha yerda ham, demak, obodonchilik ishlarini amalga oshirgan ekan. Biz bu shaxsning ismiga aytiladigan Devonbegi atamasiga izoh bersak, Devonbegi kim bo'lgan? Shayboniylar davrida ham, Ashtarxoniylar davrida ham bu lavozimning vazifasi o'sha soliq, mamlakatdagi soliq, tijorat va elchilarning kelib ketishi, amaldorlarning ustidan nazoratni olib boruvchi mansabdor shaxs hisoblanadi. Nodir Devonbegi Samarqandda o'sha uning mulklari bo'lgan va vaqflari bo'lgan.
va bularni hozirgi kunda ham mavjud bo'lgan bizgacha yetib kelgan hujjatlar isbotlaydi va buni biz Ishtixondagi demak Orlot qishlog'ida uning tug'ilganligini isbotlovchi yoki Sangloq degan daryoning o'sha aynan o'sha u tug'ilgan hududdan o'tganligi va ularni o'sha Ashtarxonilarning hukmdori bo'lgan Vali Muhammadxon va Imomqulixon bu hujjatlarni bevosita o'zlari tasdiqlab berganligini isbotlovchi hujjatlar hozirgi kunda ham mavjud va bu hujjat hozirgi kunda Eshon Temurxon jome imom masjidining o'sha jome masjidining imom noibi bo'lgan Nodirxon Abdusamatovga tegishli. Aynan uning Orlot qishloqda tug'ilganligi va mana shu hukmdorlardan bu hududlarni tasdiqlovchi yorliqni olganligi bizga o'sha bu hukmdor haqida yana ham to'liqroq ma'lumotga ega bo'lishimizga yordam beradi. Aynan madrasalardagi o'quv jarayoni jumladan Nodir Devonbegi madrasasida ham 3 bosqichda amalga oshiriladi. Bu adno bosqichi, bu eng quyi bosqich, avsat bosqichi, o'rta bosqich, shuningdek a'lo, ya'ni eng yuqori bosqich. Har bir bosqichda talabalar o'qish muddati turlicha bo'lishi mumkin. Bu talabaning iqtidoriga qarab amalga oshiriladi. Darslar sikllilik tarzida olib boriladi. Bu hozirgi kunda bizning tibbiyot institutlarimizda olib borilayotgan ma'lum bir fanni tugatgandan keyin ikkinchi fanga o'tish tizimi mavjud. Boshqa oliy ta'lim dargohlaridan farqli ravishda madrasalarda ham xuddi shu ta'lim tizimi bo'lgan metodika shunday olib borilgan. Ma'lum bir kitobni tugatgandan keyin yoki ma'lum bir yo'nalish bo'yicha 3-4 ta kitobni tugatgandan keyin imtihon topshirilib, keyingisiga o'tilgan. Bu yerda albatta imtihonlar jarayonida bo'lgan va har bir adno, avsat, a'lo bosqichlarida ma'lum ma'noda talaba o'zlashtirishi lozim bo'lgan hozirgi kunda biz o'sha malaka talablari deb ataydigan bo'lsak yoki davlat ta'lim standartlari deb ataydigan bo'lsak, o'sha adno bosqichidagi malaka talabini ado etgandan keyin imtihonlar topshirilib, ikkinchi bosqichga avsatdan adnoga, adnodan a'loga o'tish jarayoni davom etgan. Nodir Devonbegi madrasasi 1630-35 yillar davomida qurilgan va ushbu madrasa Xo'ja Ahror Valiy maqbarasi oldida qurilganligi uchun ham Xo'ja Ahror Valiy madrasasi deb ham nomlanadi. Endi bu hozirgi Samarqandda joylashgan Nodir Devonbegi madrasasining aynan nima uchun Xo'ja Ahror Valiyning maqbarasining yonida joylashganligiga savol tug'iladi. Nima uchun shu mana shu shayximizning oldlarida bu kishining demak madrasalari joylashgan? Bunga birinchi sabab o'sha Nodir Devonbegining shayx bo'lgan Xo'ja Ahror Valiyga nisbatan cheksiz hurmati va bundan tashqari bu shaxsni juda ham hurmat qilib Naqshbandiya tariqatining namoyandasi hisoblangan Xo'ja Ahror Valiydan demak uning qoldirgan merosga va ilmiy meroslariga cheksiz hurmati va bu shaxsga nisbatan beqiyos hurmati sababli aynan o'zining madrasasini mana shu yerda qurishni o'ziga lozim deb hisoblaydi. Bu xalq orasida hattoki Xo'ja Ahror Valiy demak madrasasi yoki maqbarasi nomlari bilan ham ataladi. Lekin buni bu hudud hech ham qo'shilib ketmagan. Bularni demak ayrı ajratib turuvchi mana devorlar mavjud va bu Nodir Devonbegi madrasasining orqa qismida Xo'ja Ahror Valiyning maqbarasi joylashgan. Madrasada ishlatilgan bezaklar uslubi va mazmuni jihatidan Registon ansambldagi Sherdor madrasasiga o'xshash bo'lgan. Garchand madrasaning dekorativ bezatilishida o'ziga xos naqshlar tuzilmasi va ranglardan foydalanish usullari boshqacha bo'lsa-da, naqshinkor bezaklarning tuzilishi va sujeti Sherdor madrasasining kompozitsion bezatilishini eslatadi. Madrasaning bezatilishida turli o'simliksimon naqshlar, tamg'ali g'ishchalar davralar oralig'i va atrofni bezatishda Sherdor madrasasidagi kabi moviy, oq, sariq va yashil ranglardan foydalanilgan. Qora rang ishlatilmagan. Biroq dastlabki paytlarda Nodir Devonbegi madrasasi peshtoqida Sherdor madrasasi peshtoqida aks ettirilgan qoplon yoki arslon tasvirlari bo'lmagan. Bu tasvirlar sobiq sovet yillarida obidada amalga oshirilgan ta'mirlash vaqtida o'rnatilgan. Shuningdek, madrasaning kirish peshtoqi frizlarda moviy qoshilarga to'q malla harflar bilan yozuvlar bitilgan bo'lib, yozuvlarning o'rta qismi saqlanmagan. Saqlanib qolgan yozuvlarda Nodir Mirzo Tog'ay Devonbegining otasi Sulton Mirzo Orlotga atab ta'ziya nomi bitilgan va hijriy hisobda 1045 yil sanasi ko'rsatilgan.
Bundan kelib chiqadiki, Nodir Devonbegining otasi ham Xo'ja Ahror Valiy dahmasiga dafn etilgan bo'lishi mumkin. Bundan tashqari Peshtoqda Buxoro xoni Imomqulixon va Nodir Devonbegi haqidagi misralar va madrasa me'mori Do'st Muhammad ismi bitilgan bo'lgan. Afsuski, ushbu yozuvlar bugungi kunga qadar saqlanib qolmagan. Bu yerda talaba tugatgandan keyin hech shubhasiz unga sanat berilgan, bu guvohnoma, ya'ni diplom vazifasini bajargan va mana shu sanat orqali sanatning ilovasida, hozirgi diplomning ilovasida qaysi fanlarni o'zlashtirilganligi va qanday baholanganligi to'g'risida ma'lumotlar keltirilgan va madrasani tugatganlar markaziy shaharlarda yoki qishloq hududlarida ma'lum bir vazifani, maktabdor yoki boshqa mirzalik vazifasini yoki boshqa vazifalarni bajarish, qozilik vazifalarini bajarish imkoniyatiga ega bo'lganlar. Aynan hujralardagi o'sha davrdagi istiqomat va har bir madrasada mavjud bo'lgan hujralar haqida gapiradigan bo'lsak, bu ish o'sha davrda ham tarixiy ildizlarga ega ekanligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi va aynan mana shu hujralarda yoki mudarrislarning xonasida xizmatchilar xonasi tashkil etilgan bo'lib, bu yerda ularni ijtimoiy ta'minlangan, uy-joy bilan ta'minlangan. Bundan tashqari hozirgi kunda stipendiya qanday berilgan bo'lsa, o'sha davrda ham bundan-da ziyoda qilib nafaqalar, stipendiyalar berilgan. Bu vaqf mulklari hisobidan amalga oshirilgan. Masalaning yana bir muhim jihati shundaki, hozirgi kunda bizda juda bir rivojlanib ketayotgan bir jihatni ko'rishimiz mumkin. Bu xususiy universitetlar, xususiy oliygohlar, xususiy maktablar, nodavlat xususiy bog'chalar, umuman xususiy ta'lim rivojlanmoqda. Bizda azaldan ta'lim xususiy bo'lganligini, madrasalar xususiy bo'lganligini aytish mumkin. Faqat xususiy bo'lganligi qanday bo'lgan? Bu ma'lum bir inson, mana xuddi mana shu Nodir Devonbegidek, masalan, katta bir shaxs, amaldor yoki katta bir savdogar yoki shohlar madrasani qurib berganlar va bu yerga uni ta'minoti uchun vaqf mablag'larini ajratganlar. Ya'ni vaqf mablag'lari bu yerda turli ko'rinishda do'konlar bo'lgan bo'lishi mumkin, karvonsaroylar bo'lishi mumkin, bog'lar, yerlar bo'lishi mumkin va mana shu vaqf mulklarini ijaraga berish hisobidan madrasani iqtisodiy ta'minoti amalga oshirilgan. Bu yerda madrasa mudarrislariga maoshlar, madrasani ta'miri, madrasa xizmatchilarining maoshlari, madrasa talabalarining stipendiya nafaqalari mana shu vaqf mulklari hisobidan berilgan. Bu qaysidir ma'noda hozirgi bir xususiy ta'limni bizda transformatsion jarayon deb olsak bo'ladi. Albatta, bu umumiy ma'noda amirlar tomonidan, beklar tomonidan qo'yilgan, hokimlar tomonidan qo'yilgan o'sha alam va mutavalli lavozimidagi, mutavalli boshi lavozimidagi shaxslar tomonidan va hozirgi bizdagi Oliy ta'lim va innovatsiya vazirligiga o'xshagan bir tashkilot tomonidan nazoratga olingan, lekin amalda ular xususiy o'z faoliyatlarini amalga oshirganlar va bu o'z ma'noda ilm fanni o'sha davrda bir yutug'ini, ilm fanni bir taraqqiy etganiga xizmat qiluvchi omillardan biri sifatida baholashimiz mumkin.